Bu fidoilarning qahramonliklaridan ba'zan xabar topasiz, ba'zan esa yo'q. Ular olqish uchun yoki balandparvoz so'zlarni sizdan eshitish uchun tunu kun xizmat qilishmaydi. Shunchaki ular tinchlikni sevishadi. Va ayni mana shu tinchlik va osoyishtalik uchun kerak bo'lsa hech ikkilanmay jondan ham kechishadi. Andijon viloyati Xo'jaobod tumani Yuksalish mahallasidagi xonadonlarning birida janjal bo'layotganligi to'g'risida 102 raqam orqali xabar kelib tushadi. Voqea joyiga profilaktika inspektori va mahalla raisi zudlik bilan yetib borishadi. Aniqlanishicha, 1960-yilda tug'ilgan shaxs mast holda o'z oila a'zolariga xo'jalik pichog'i bilan tahdid solayotgan bo'lgan. Hujumchini zararlantirish jarayonida uning qo'lidagi pichog'i katta leytenant Abduvaliyevning ko'krak qismiga zarba bilan kirib, profilaktika inspektoriga og'ir tan jarohati yetkazilgan. Olgan jarohati natijasida ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramasdan, katta leytenant Abduvaliyev shifoxonaga olib ketilayotgan vaqtida vafot etgan. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda gumondor voqea joyidan yashiringan. Uni aniqlash va qo'lga olish bo'yicha tezkor qidiruv tadbirlari amalga oshirilmoqda. Hurmatli fuqarolar, ushbu shaxs haqida biron bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan yaqin oradagi ichki ishlar organlariga yoki 102 qisqa raqamiga murojaat qilishingiz so'raladi. Ma'lumot bergan fuqaroning shaxsi sir saqlanishi kafolatlanadi. Fuqarolarning hayotini asrash maqsadida o'z hayotini xavf ostiga qo'yib, mardlik va fidoyilik ko'rsatgan holda halok bo'lgan Andijon viloyati Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi, jamoat xavfsizligi xizmati, huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi profilaktika inspektori katta leytenant Abduvaliyev Abdurasul Qahhorovichning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur ta'ziya bildiramiz.